Eslatib o'taman, kundalik eshitirishlarimizni istagan paytingizda internetda tinglashingiz mumkin. Parabolik antenna bo'lsa, Toshkent vaqti bilan soat 1:00 da har kuni kech 10:00 da. Yamalda esa 8:00 da tinglang. So'nggi yangiliklarni saytimiz amerikaovozi.com da yoritib boramiz. Telejurnalimiz davom etadi. Amerikada ham millionlab musulmonlar roza tutmoqda. Ramazon xayr ihson oyi, mamlakat bo'ylab iftorlar, turli tadbirlar o'tmoqda. AQSh islomiy yordam tashkiloti dunyo bo'ylab urush va tabiiy ofatlardan aziyat chekayotgan muhtojlar uchun mablag' yig'ish kechasini o'tkazdi. Qariyb 800 odam qatnashgan tadbir ko'plar uchun muqaddas Ramazon oyida mehr shafqat ko'rsatish imkoni bo'ldi. I do try to make a special effort. Ramazonda ko'proq xayriya qilishga harakat qilaman. Men uchun eng muhimi yordamga muhtoj va mos so'ray olmaydigan odamlarni topish. Yosh bolalarim bor. Ular ham buni tushunishlarini istayman. Oyoqqa turib jamiyatimizga yordam berishlari kerak. AQSh islomiy yordam tashkiloti rahbari Anvarxonning aytishicha, Ramazon oyida ehsonlar hajmi keskin oshadi. 50% of all of our donations. Biz oladigan ehsonlarning 50% Ramazon oyida keladi. 6 oylik ishimizni 1 oyda qilamiz. Men bugun beradigan yordam unga haqiqatdan muhtoj, yordam so'rab duo qilib o'tirgan odam qo'liga boradi deb umid qilaman. Suriyada, Falastinda yetimlar bor. Har kuni yurakni ezadigan yangiliklarni eshitayapmiz. Biz ulardan yordamni ayamasligimiz kerak. Anvarxonning aytishicha, amerikalik musulmonlar nafaqat xorijdagi muhtojlarga, balki AQShning o'zida ham ehtiyojmandlarga ko'mak ko'rsatmoqda. Bu mablag' faqat uylar emas, o'zaro munosabatlarni ham quradi, deydi u. Arkanzasda to'fon bo'ldi. Biz ularga tozalash ishlarida yordam berdik. Arkanzasdagi bir keksa ayol musulmonlar haqida telekanallarda berilayotgan xabarlarga ortiq ishonmayman dedi. 2 soat ketmasdan xona to'la amerikalik musulmonlar 200 ming dollardan ziyod mablag' yig'ishga muvaffaq bo'ldi. Takbir, mashallah. Ular bu xayrli ishlar orqali nafaqat o'zlari uchun ajr savob istamoqda, balki dunyodagi qashshoq odamlar uchun ham Ramazonning rahmat bo'lib yog'ilishini tilamoqda. Sara Zaman, Behzod Muhammadiy, Washington. YouTube'dagi kanalimizga kirsangiz, turfa xil mavzularda reportajlarimiz, ko'rsatuvlarimiz bilan tanishasiz. Amerika ovozi deb qidiring. Facebook, Odnoklassniki, Twitter, Moymir va VKontakte'da ham bormiz. Amerika manzaralari telejurnali. Amerika siyosati va hayoti. Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, ijtimoiy, madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning haftalik ko'rsatuvimizda. Keremet telekanalida har dushanba 18:30'da. Internetda istalgan paytda. Parabolik antenna orqali har kuni Aziyasat 3 Si to'lqini 340-kanalda. Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.